yetib borishingiz mumkin audio videolarimiz bilan. Ya'ni uni energetikasi, siz kech kirgan bo'lsangiz ham uni energetikasi susaymaydi. Mehmonlar o'zlashtira olishingiz mumkin. Chunki biz bir yo'g'a ikkita dars o'tdik. Biz o'rtasida hali 4-5 kun bo'ldi. Lekin hali bizning oldimizda 20 kundan ortiqroq vaqtimiz bor. Bemalol ulgurib yetib olishingiz mumkin bo'ladi. Hozirgacha bo'lgan joydan xavotir olmang, tushunmagan joylaringiz bo'lsa, boricha sezganingizcha, his qilganingizcha ishlab ketavering, hozir eshitib ketavering, yetkaza olasiz. Kimdir bugun qo'shildi, kimdir hozir qo'shildi. Har biringizga ulkan-ulkan zafarlar tilayman, natijalar tilayman. Уже natija men kutganimdan ham a'lo hajar. Demak, bitta tekshirib olamiz o'tgan darsdagi vazifalarni. Hammani vazifasini ko'rdim, o'rtoqlar, lekin kamchiliklari ham borligi uchun vazifalarni bir yana qaytarib olamiz. Men sizga vazifa bergan edim. Ya'ni pul kelishida munosabatlar roli, pul kelishida sog'lik roli, pul kelishida yana nima edi? O'rtoqlar. 3-chi. Kim eslatib beradi menga? Shaxsiy rivoj. Aha. Malatsi. Kimdir chidib turmay, ovozini yoqmardimi deyman-a? Demak, pul kelishida insonning o'zini predназначенный harakatini rol. Uni o'zini jamiyatdagi o'rnini rivojlantirish uchun harakatini roli. Mana shu uchta qismni sizga har kuni rivojlantirish vazifa qilib bergandik. To'g'rimi? Demak, mana shu masala bo'yicha har kungi 12 tadan vazifa bajarilishi bo'yicha kim necha foizga bajaryapti? Mana bizda 29 bo'lsa, 30, 31, 1, 2, 3, 4. Bir hafta bachdi. Bir hafta vaqtimiz o'tdi, to'g'rimi? Bir haftani bitta 5 kun deb mana shu vazifani berdim sizlarga. Mana shu munosabatlar sog'lik va rivoj masalasi bo'yicha kim necha foizdan bajardi? Har kungi 12 tadan bajariladigan vazifani kim necha foizga bajardi? 100%, 50%, 50%. Так, bugun 3-chi kunmi? Bugun darsimiz 3-chi kunmi, lekin siz boshlagan kuningizni 4-chi kuni. Birinchi kuni bergandim, ya'ni 1-iyun kunida bu vazifani sizlarga bergandim. Так. Men bugundan yozishni boshladim. Aha, 50, 50, 70, 50, 25, munosabatlarda 100. Yana kimdan necha foiz? 80. Aha, bugun boshlaganlarga omad. Yana kimda? Shaxsiy rivojda 200. Yulduz 90%. Так, qolganlarda. Qulluq gruppada necha kishimiz hozir bu yoqda? Bu yerda hozir 77-ta. Так, 2 kishi qo'shildi, 79-tamiz. 79-tasizlar. Hozir umuman olganda 150-dan oshdik. Demak, deyarli yarmimiz o'tiramiz. 160-ta bo'ldik. 160-ta. Hozir yarmimiz setamiz. Demak, 70, 50. Umumiy o'rta miqdorni qaraydigan bo'lsam, men 50% ko'p ko'ryapman. 50-dagini ko'p ko'ryapman. O'rtoqlar, bu juda ham kam. 50 bo'lishi bu juda ham kam. Mana 20 ham bor o'sha. 20 ham bor. Rostda pul ko'p bo'lishini istaysizmi?
sizni fikringiz hayolingiz boshqa narsalarga ketmasin. Sizni fikringizni munosabatingiz band qilib turmasin. Sizni fikringizni biznesingizga pul kelishini ko'paytiradigan o'y hayollaringizni sog'ligingiz egallab turmasin. Qayrisdir og'rib turgan paytda sizga pul ko'paytirishga bo'lgan ishtiyoqingiz bo'ladimi? Bo'lmaydi. Joningiz og'rib turgan paytda siz uchun biznes g'oya kelmaydi. Yana ovozim kelmayaptimi? Kelyapti. Bor ovozingiz. Demak, sizni sog'ligingiz og'rib turgan joyda pul haqida, biznes g'oya haqida, pulni ko'paytirish haqida sizda o'y fikr kela olmaydi o'rtoqlar. Va sizda umuman brend o'zingizni brendingiz bo'yicha harakat bo'lmasa, o'zingizni predназначениеңiz bo'yicha harakat bo'lmasa, o'zingizni jamiyatdagi o'rningiz, shaxsiy rivojingiz bo'yicha harakat bo'lmasa, pul kela olmaydi. Ya'ni harakat bo'lmasa, pul kela olmaydi o'rtoqlar. Demak, siz mana shu 12 ta vazifani har kuni bajarmasangiz, sizni pul miqdori stabil holatda ushlanib turolmaydi, o'rtoqlar. Siz mana shu dars mobaynida bir oy ushlab turishingiz mumkin, yana tashib ketib qoladi. Men energetikamda siz ushlab turishingiz mumkin buni, keltirib turishingiz mumkin, lekin yana tashib ketishi mumkin. Siz agar buni hayotingizni tarziga aylantirib olsangiz, har kungi sizni hayot tarzingizga ichiga kirib ketsa bu narsalar, siz har doim sizga doimiy stabil kelib turadigan pul miqdoriga erishasiz. Maqsadingiz shu emasmi? Gulruhqa, ovozim yaxshi emasmi? Agar o'rtoqlar ovozim yaxshi emas bo'lsa, hozir men videoni o'chiraman. To'xtang, o'zi 1 minut qoldi. Hozir tugaydi, boshqa ochamiz. Normalmi hozircha? Endi har kim har kuni bajarishi shart bu munosabatlarni, sog'likka bo'lgan harakatni va shaxsiy rivojga bo'lgan harakatni. Bu har kuni qilinadigan narsangiz. Har kungi vazifangiz bo'ladi. Tushunarlimi? Biz o'tgan darsda aytgandik, siz 63 ta da ruh to'rimi 63 ta zadaniyani bajargan bo'lishingiz kerak keyingi darsgacha ham degandik. Bir haftada 63 ta usul o'ylab topish munosabat sog'liq yaxshilash bo'yicha. Ya'ni har biri 1 gramdan o'sib ketaverish kerak. Har kuni bir xil usul emas. Har kuni ozgina o'stirib borish. Sog'ligingiz uchun ham, ya'ni sog'lik deganda obязательно kasar bo'lishingiz shart emas. Siz energiyangiz bu. Sog'lomligingiz bu siz energiyangiz. Energiyangizni oshirish uchun siz bugun nima qildingiz? Fizkultura qildingizmi, ertalab biroz minka qildingizmi, yugurdingizmi, suv ichishni yo'lga qo'ydingizmi, to'g'ri ovqatlanishni yo'lga qo'ydingizmi, tanangizni rivojlantirish uchun, tanangizni yana ham sog'lomlashtirish uchun nima qildingiz o'zingiz uchun? Mana shu narsa o'rtoqlar. Ya'ni shunday qilingki, har kuni nimadir qo'shib ketavering, lekin o'rtoqlar, nagru